qayd etildi o'zaro savdo hajmi oshib bormoqda xorazm toshovuz chegara oldi savdo zonasini tashkil etish loyihasi birgalikda amalga oshirilmoqda energetika va transport sohalaridagi kooperatsiya mustahkamlanmoqda oktyabr oyida poytaxtimizda turkmaniston madaniyati kunlari o'tkaziladi o'zbekiston va turkmaniston prezidentlari markaziy osiyoda o'zaro manfaatli hamkorlikni shu jumladan amaldagi ko'p tomonlama formatlar doirasida kengaytirish masalalari yuzasidan fikr almashdilar telefon muloqoti yakunida davlatimiz rahbari turkmaniston prezidenti va xalqini bo'lajak mustaqillik kuni bilan dildan tabrikladi